Assalomu alaykum. Bugungi sanaga oid muhim voqealar tafsilot bilan efirda axborot dasturi. Bugun dasturimizda davlatimiz rahbarining pandemiya bo'yicha navbatdagi murojaati. Bu juda murakkab sinov va og'ir kurash bo'ladi. Ovga chiqqach, g'ovga chiqmasin. Mavjud tartib-qoidalar mustahkamlanmoqda. O'zbekiston Respublikasining ov qilish va ovchilik xo'jaligi to'g'risidagi qonuni kuchga kirdi. Bo'sh qo'yilganda bo'shalib ketdik. Oqibat bozorlar va do'konlar yana yopiladi. To'ylar to'xtaydi. Transportda harakatlanishga cheklovlar kuchayadi. Demak, uyda qolamiz. Diniy ekstremizm, yoshlar dunyoqarashi uchun kurash. Hech bir murojaat e'tiborsiz qolmaydi. Sayyor qabullarda aholi muammolariga yechim topilmoqda. Surxondaryodan reportaj. Eng yuksaklikka parvoz ham o'rganishdan boshlanadi. Aerokosmik ta'lim bo'yicha xalqaro hamkorlik. Toshkent-Parij video muloqotida asosiy mavzu. O'zgalarning aqliy mulkiga ko'z olaytirganlar. 5 oyda 500 dan ziyod huquq buzilishi holatlari aniqlandi. Korrupsiya oliy ta'limga qay darajada daxldor? Ijtimoiy so'rov natijalari va holatlar tahlili. Bugun O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida mamlakatimizda koronavirus infeksiyasiga qarshi kurash bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar, shuningdek, hududlarda tadbirkorlikni rivojlantirish hamda byudjet tushumlarini so'zsiz ta'minlash chora-tadbirlari muhokamasiga bag'ishlangan video selektor yig'ilishi o'tkazildi. Pandemiya bashariyat uchun kutilmagan sinov bo'ldi. Bugun jahondagi barcha davlatlar ko'rinmas bu balodan odamlarni asrash, uning oqibatlarini yumshatish uchun kurashmoqda va zarur choralar ko'ryapti. Biroq shuncha harakatlarga qaramay, koronavirus ta'siri hanuz davom etmoqda. Respublikamizda ham ushbu infeksiya tarqalishining oldini olish bo'yicha olib borilayotgan sa'y-harakatlar barcha soha va tarmoqlarda pandemiya sharoitiga moslashgan holda faoliyat yuritish mexanizmi joriy qilinishiga qaramasdan kasallanish holatlari kun sayin ko'payib boryapti. Shuning uchun ham aholi salomatligini saqlash va sog'lom hayot tarzini qaror toptirishga bugungi kunning eng dolzarb vazifasi sifatida qaralmoqda. Video selektor yig'ilishi avvalida davlatimiz rahbari koronavirus pandemiyasidan saqlanish, hushyorlikni yanada oshirish va bu borada befarqlik, loqaydlikka yo'l qo'ymaslik bo'yicha xalqimizga yana bir bor murojaat qildi. Kun tartibidagi masalaga o'tishdan oldin hozirgi koronavirus masalasiga urg'u berib, har bir viloyatni rahbarlari nimalar qilish kerak, nimalarga e'tibor berishimiz kerakligi bo'yicha yana bir marta kelishib olishimiz kerak. Biz karantin normalarini qabul qilib juda katta intizom, tartib bilan, qattiqqo'llik bilan har safar bu masalalarga alohida urg'u berib, chora-tadbirlar ko'rib, tibbiy xodimlarimizning jasorati, mehnati, fidoiligi bilan bu masalani qattiq jilovlab turdik. Pandemiyaga qarshi kurash shu bilan birga iqtisodiyotni tiklash bo'yicha chora-tadbirlar qabul qilishga kelishib olib, biz ko'p masalalarni yumshatish bo'yicha choralar ko'rdik. Albatta, choralarni ko'rganimizning katta natijasi bo'ldi. Mana iqtisodiy o'sishlarni, joylardagi kambag'alchilikka qarshi kurash, ishsizlar sonini qisqartirish, juda ko'p sohalarni iloji boricha shuni tiklashga harakat qildik. Erda ham hali muammolar bor. U masalani hozir alohida muhokama qilamiz. Lekin shu bilan birga mana o'zlaring ko'rib turibsizlar, kun sayin O'zbekistonda shu kasallik bilan zararlanish soni ko'payib boryapti. Chet ellardan shu bugungacha 90 mingdan ko'p fuqarolarimizni qaytib olib keldik. Yana bir marta bugun xalqimizga murojaat qilib aytmoqchimanki, chet eldagi qolgan hamma fuqarolarimizni albatta olib kelamiz. Bugun topshiriq berdik, chegaralarda ayniqsa Qozog'iston bilan Rossiya chegarasida bo'lgan fuqarolarimizni tizim bilan, tartib bilan albatta ularni olib kelamiz, lekin bitta narsani bilishlari kerak. Hozir zararlanganlar soni ko'payib ketganligi uchun mana maxsus komissiya qaror qabul qildi. 10-dan 1 avgustgacha juda ko'p masalalarda cheklov o'rnatishga majburmiz. Agar zararlanganlar shu tarzda ketaversa, viloyatlarimizda ham, markazimizda ham shifoxonalar hali bunday ko'p zararlanganlarni qabul qilishga
tayyor emas. Lekin bitta narsani bilinglar. Bizda hamma zaxiralar mavjud. Mana Zangiotada katta shifoxona qurdi. Kechadan boshlab bu shifoxona odamlarni qabul qilib boshladi. O'zlaring ko'rdinglar, juda katta karantin zonalar, nafaqat O'rta Saroydagi, viloyatlarda ham tayyorgarlik qilganmiz. Alohida alohida kasalxonalarda ham tayyorgarlik qilganmiz. Lekin agar biz hozir maxsus komissiya qabul qilgan choralarni ko'rmas ekanmiz, kasalliklar va o'lim ko'payapti. Ochiq gap, O'zbekistonda o'lim ko'rsatkichi eng past edi. Lekin mana shu oxirgi 10 kunda o'lim ko'rsatkichlari ham kun sayin o'sib boryapti. Mana shu tashvishga sabab boshladi. Agar hozir odamlarning hayoti bilan bog'liq narsalarga biz e'tiborni susaytirsak, ertaga ahvolimiz yaxshi bo'lmaydi. Biz o'zimizni asrashga, saqlashga e'tibor bermayapmiz. Mana bozorlarni ochdik, to'ylarga ruxsat berdik, 30 ta odam bilan o'tkazish, lekin 30 ta odam 130 taga ko'payib ketyapti. Joylarda oddiy talabga e'tibor berilmayapti. Mana shuni inobatga olib, maxsus komissiyaning qarorini hamma bajarishi shart. Buni tagida juda katta, yuksak mas'uliyat yotibdiki, odamlarning xavfsizligi bilan, odamlarning sog'lig'i bilan bog'liq bo'lgani uchun biz maxsus komissiyaning qarorini bajarishga majburmiz. Mana bugun tibbiyot xodimlarimiz Oynai Jahonda juda mukammal qilib javob berdilarki, hech qanday savolga o'rin yo'q. Yana bir marta men ogohlantirmoqchimanki, kasallikni yashirish bilan uyida o'zlari davolanish bilan juda katta o'zimizga, o'zlaringa xavf-xatar tug'diryapsizlar. Oilamizga, farzandlarimizga, ota-onamizga, nuroniylarga xavf-xatar tug'diryapmiz. Mana shu bizda bo'lgan oxirgi ma'lumotlar yaqqol shuni ko'rsatib turibdi. Shuning uchun hamma viloyat hokimlari erta-indin mutasaddi viloyat, shahar mutaxassislar bilan birga yana bir marta 15-16 martda qanday xalqimizga murojaat qabul qilgan bo'lsalaring, shunday murojaat qabul qilasizlar. Har bir viloyat rahbari sizlar shu yerdagi elni boshisizlar. Elimizga alohida qilib o'z farzandlaringa, o'z otalaringa, o'z singillaringa murojaat qilgandek murojaat qilish kerak. O'zimiz sog'lig'imizni asramasak, o'zimizni farzandimizni, ota-onamizni, qarindoshlarimizni hech kim asrab bermaydi buni. Hammasi o'zimizga bog'liq. Bir qattiq narsani talab qilganimiz yo'q. Shu karantin normalarini o'rgandik-ku biz, tajriba orttirdik-ku biz. Hammamiz salgina jilovni qo'yib yubordik ochiq gap. Juda katta choralar ko'rdik. Dunyo ham jamiyati tan oldi O'zbekistondagi tizimni. Biz majburmiz bu cheklovlarni qilishga. Agar qaysidir sohada, qaysidir shaharda, qaysidir tarmoqda, tadbirkorlikda shu masalalarga e'tibor bermasa, shularni hammasini yopishga majbur bo'ladi. Agar biz mana shunday bir ko'rinmakon balo, men har safar aytayapman, bironta davlatda bu kasallikka davo topish va bu kasallik palon oyda o'zini zararini kamaytiradi degan masala bo'yicha yechim yo'q bironta davlatda ham. Ogoh bo'lib, zirak bo'lib, metin intizom bilan, temir intizom bilan albatta biz buni yutamiz. Lekin birlashib, hammamiz bir bo'lib to'g'ri tushunsak, natija biz kutgandek bo'ladi. Ommaviy axborot vositalariga yana bir marta minnatdorchilik bildirmoqchimanki, ular xalqimizga hamma muloqotlarni, mutasaddilarni bergan hamma takliflarini xalqimizga yetkazyapti. Har bir soha bo'yicha mutasaddi tashkilotlar birinchi rahbarlari ommaviy axborot vositalari bilan uchrashib, xalqimizga har bir cheklovni nima uchun qilganmiz, bu cheklovlarni qanday qilib bajarishimiz kerakligini tushuntiradi. Shu bilan birga biz iqtisodiyot tarmoqlarini to'xtatmaymiz. Qanday og'ir bo'lmasin, biz birinchi kundan boshlab bir necha marta bu masalaga qaytayapmiz. Mana shunday sharoitda yashash, ishlashga o'rganishimiz shart. Shundan so'ng yig'ilish kun tartibidagi navbatdagi muhim masala hududlarda tadbirkorlikni rivojlantirish hamda byudjet tushumlarini so'zsiz ta'minlash chora-tadbirlari muhokama qilindi. Pandemiyadan kuchli bo'lib chiqishning birdan-bir yo'li kichik biznes va tadbirkorlikka qulay muhit yaratish dedi davlatimiz rahbari. Murakkab sharoitga qaramay ushbu sohani har tomonlama qo'llab-quvvatlash bo'yicha zarur choralar ko'rilmoqda, lekin joylarda bu borada ishlar qoniqarli emasligi ta'kidlandi. Tadbirkorlik muhitini 6 oylik tahlili hamma hududlarda ham bu ishlar yetarli emasligini ko'rsatmoqda. Kim agar harakat qilgan bo'lsa, yengil bo'layapti. Yana bitta hokimlarga taalluqli savol. O'tgan yilda ro'yxatdan o'tgan tadbirkorlarning 23 mingtasi bugungi kunda faoliyat ko'rsatmayapti.
Oldin biz aytardik. 3 yil oldin, 5 yil oldin ro'yxatdan o'tgan tadbirkorlar ishlamayapti. A bo'pti. A o'tgan yili ochilgan 23 ming tadbirkor nimaga ishlamaydi? Qani mijozboy ishlash tizimi? Qani tadbirkorlar bilan uchrashuv tizimi, hurmatli hokimlar, bankirlar? Qani soliqchini ko'mak bergan? A bironta odam borib so'rasa bo'lmaydimi? Nima sizga ko'mak berish kerak deb? Qani mijozboy ishlash? Qani ko'makdosh bo'lish? Qani to'rtta sektorda ishi? Shuning uchun tadbirkor sonini ko'paytirish emas, balki bor tadbirkorga ko'proq sharoit yaratib, elektr, gazi, suvi, yo'li, krediti va davlat qilishi kerak bo'lgan boshqa masalalarni yechib berishni takror aytayapmiz. Faoliyat boshlayotgan tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlashning mutlaqo yangi tizimi ishlab chiqish lozim. Tadbirkorga xiyonat qilgan odam siyosatimizga xiyonat qilgan odam bo'ladi. Tadbirkorni dardi bilan yashamagan rahbar hozirgi siyosat tushunmagan rahbar bo'ladi. Respublikaning 59 ta tuman shaharlarida biznes muhiti yaxshi emas deb baholangan. Ushbu reyting natijalari hududlardagi rahbarlarning tadbirkorlikni rivojlantirish borasida faoliyatiga haqiqiy bergan baho. Bular aniq bilindiki, bu hozirgi bizni katta-katta marralarimizga munosib qadam qo'ymayapti bular. Natija bermayapti. Odamlar rozi emas bu 59 ta tuman va shaharlarda. Bugungi shu 8 ta masalalar bo'yicha qanday ish tashkil qilganimizni aytishga lozim deb o'ylayman va sizning topshirig'ingizdan biz 29 ta mahallada bir hafta yurdik. Haqiqatan ham pastga tushganimizda 3 ta masalaga urg'u berdik. Birinchi, xizmat ko'rsatish sohasida qanday hozirgi holat va yil yakunlari bo'yicha nima imkoniyatlarimiz bor. Ikkinchi masala, o'zini band qiladiganlari qanday qilib yashirindan chiqadi, tushunyaptimi, yo'qmi? Uchinchi masala, o'sish nuqtalari. Biz hammasini mahallabay o'rgandik. 200 bitta tumanda shunaqa shaharda yursak, mana natija bo'ladi, chunki o'zimiz ham o'rgandik, to'g'risini aytsa, qanday qilib ishlash. Doimo mahallaga tushardik, yurardik muhtaram prezident, lekin moliyaviy manba bo'lmagan edi. 100 million dollar xizmat ko'rsatish sohaga berdingiz, har bir viloyatdagi bo'lib. Shotda demak 162 tasi 800 ta yangi ish o'rinlarini yaratishga imkonni o'zi takliflarini beryapti. Bugun ham oilaviy korxonalar bo'yicha 100 million berganingiz bu juda katta turtki bo'ladi. Nimagaki Surxondaryoni o'zida shu yil o'zida 2400 ta oilaviy korxona ochildi. Oilaviy korxona afzalligi ular sistemada ko'riladi. Ularga kredit berish oson va kredit berish orqali ularni nazorat qilish, monitoring va ko'maklashish ham oson deb o'ylaymiz. Muhtaram prezident, siz Farg'ona viloyatiga kelganda tashrifingizda bizga aniq topshiriq berib ketdingiz. Bu topshirig'ingizda Farg'ona viloyatida Farg'ona tadbirkori islohotchi konsepsiyasini demak tizimli ravishda amalga oshirib, bu bo'yicha barcha tadbirkorlarning oldidagi to'siq, barier, hamma prepollarni yo'qotish bo'yicha alohida topshiriq berib ketdingiz. Bu bo'yicha mana hozir investitsion proyektlar bo'yicha hozir 737 ta demak investitsion loyihalardan 64 tasi ishga tushirildi. Shu bilan birga o'zimizga biz 5 ta yo'nalish bo'yicha ish rejamizni qilib oldik. Birinchisi aytganingizdek tadbirkorlarning huquqlarini to'liq himoya qilish. Ikkinchisi tadbirkorlarning demak loyihalarini moliyalashtirish. Uchinchisi bu yer maydonlarini tadbirkorlarga auksion orqali sotib, ularni faoliyatini rivojlantirish. I davlat mulki obyektlarini ham tadbirkorlarga auksion orqali sotib, ijaraga berib, ularni faoliyatini rivojlantirish. Shuningdek, oxirgisi mana hamma biladi, muhtaram prezident, tadbirkor infrastrukturasi bo'lmasa, gaz, svet, suvi u o'zini faoliyatini to'liq demak amalga oshirishi juda ham qiyin muammo bo'ladi. Shu bo'yicha biz tizimli ishlar amalga oshiramiz. Karantin talablarining yumshatilishi natijasida korxonalar faoliyati tiklandi. Biroq 69 mingta tadbirkorlarning faoliyatini jonlantirish kerakligi, joylardagi rahbarlar 9 oy yakuni bo'yicha ularning kamida 70% yil yakuniga qadar to'liq quvvat bilan ishlashiga mas'ul va javobgarligi belgilandi. Mamlakat miqyosidagi mutasaddilarga, hududlarga borib tushumi kamaygan korxonalar bilan tizimli ishni yo'lga qo'yish vazifasi yuklatildi. Yig'ilishda ta'kidlanganidek, tadbirkorlar karantin qoidalariga amal qilishda sanitariya va yong'in xavfsizligi
idoralari tomonidan tushunarsiz va bir-biriga zid talablarga duch kelmoqda. Shu bois, tadbirkorlarning murojaatlari va takliflari asosida joriy tartiblarni qayta ko'rib chiqib, ommaviy axborot vositalari va ijtimoiy tarmoqlarda tushunarli shaklda aholiga yetkazish topshirig'i berildi. Xizmat ko'rsatishni rivojlantirish uchun eng qulay, ko'p va yuqori daromadli ish joylari tashkil etish mumkin bo'lgan 31 ta o'rta shaharlarda infratuzilmani yaxshilash, yer resurslari va bino inshootlaridan to'g'ri foydalanish, rejalashtirish, boshqaruv va jamoat transportini to'g'ri tashkil etish aholi daromadi o'sishiga keskin turtki beradi. Ushbu shaharlarni xizmat ko'rsatish markazlariga aylantirish, buning uchun shahar rahbarlariga tizim yaratish va aniq chora-tadbirlar dasturini ishlab chiqish topshirig'i berildi. Keyingi yillarda soliq tizimini isloq qilish bo'yicha aniq choralar ko'rilishi natijasida biznes ixtiyorida 2019-yilda 12 trillion so'm qoldi. 2020-yilda yana 11 trillion so'm mablag' qolishi kutilmoqda. Endi yangi vazifa sifatida soliq idorasi tadbirkorga ko'makchi tizimini yo'lga qo'yish topshirig'i berildi. Shuningdek, 1-iyuldan boshlab ilk marotaba tadbirkorlarga qo'shilgan qiymat solig'ining bir qismini qaytarish mexanizmi amalga kiritildi. Ushbu yangilik orqali joriy yilning birgina 3-chi choragida tadbirkorlarga 700 milliard so'mni aylanma mablag' sifatida o'zida qoldirish imkoniyati yaratilmoqda. Shu munosabat bilan mutasaddilarga ushbu yangi tizim imkoniyatlarini barcha tadbirkorlar e'tiboriga yetkazish va ijrosini barcha hududlarda samarali tashkil etish vazifasi yuklatildi. Undan tashqari Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev joylarda haligacha tadbirkorlarga yer va bino inshootlar ajratishda ko'plab to'siqlar mavjudligini ko'rsatib o'tdi. Ularni ochiq savdoga, elektron auksionga chiqarish jarayonlarini jonlantirish vazifasi qo'yildi. Sohadagi o'zgarishlarni odamlar sezishi kerak. Televiziya va ijtimoiy tarmoqlarda buni keng yoritib borish zarur, dedi mamlakatimiz rahbari. Yana bir muhim masala byudjet daromadlari ijrosini ta'minlash. Davlatimiz rahbari bu borada ko'rilayotgan choralarning samarasini oshirish yuzasidan qator topshiriqlar berdi. Yig'ilishda shuningdek kambag'allikni kamaytirish bo'yicha olib borilayotgan ishlarga ham to'xtalib o'tildi. Davlatimiz rahbari kamida 257 ming nafar muhtoj oilalar vakillarini ishga joylashtirish, 37 mingta xonadonga oilaviy tadbirkorlik dasturlari doirasida kreditlar ajratish zarurligini qayd etdi. Shu munosabat bilan mutasaddilarga ushbu yangi tizim imkoniyatlarini barcha tadbirkorlar e'tiboriga yetkazish va ijrosini barcha hududlarda samarali tashkil etish vazifasi yuklatildi. Undan tashqari Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev joylarda haligacha tadbirkorlarga yer va bino inshootlar ajratishda ko'plab to'siqlar mavjudligini ko'rsatib o'tdi. Bularni ochiq savdoga, elektron auksionga chiqarish jarayonlarini jonlantirish vazifasi qo'yildi. Yana bir muhim masala byudjet daromadlari ijrosini ta'minlash. Davlatimiz rahbari bu borada ko'rilayotgan choralarning samarasini oshirish yuzasidan qator topshiriqlar berdi. Yig'ilishda shuningdek kambag'allikni kamaytirish bo'yicha olib borilayotgan ishlarga ham to'xtalib o'tildi. Davlatimiz rahbari kamida 257 ming nafar muhtoj oilalar vakillarini ishga joylash 37 mingta xonadonga oilaviy tadbirkorlik dasturlari doirasida kreditlar ajratish zarurligini qayd etdi. Ehtiyojmand aholini ishga joylashtirish ko'rsatkichi eng past sektorlar ta'kidlanar ekan, ularning rahbarlariga jazo choralari ko'rildi. Jumladan, Farg'ona tumani hokimi Nosirov, Yakkabog' tumani prokurori Mustafayev, G'uzor va Chortoq tumanlari ichki ishlar boshqarmalari boshliqlari Rahmonov va Abduraimov, Muborak tumani va Qo'qon shahar soliq inspeksiyalari boshliqlari Temirov va Turdiqulovlarni egallab turgan lavozimlaridan ozod etish bo'yicha topshiriqlar berildi. Sho'rchi tumani hokimi Xudoy Berganov, Kattaqo'rg'on, Koson va Payariq tumanlari ichki ishlar boshqarmalari boshliqlari Otamurodov, Otaqulov va Shermuhammedov, Narpay, G'allarol tumanlari va Guliston shahar soliq inspeksiyalari boshliqlari Dehqonov, Mamayev va Rajabovlarga nisbatan oxirgi ogohlantirish sifatida hayfsan e'lon qilinishi belgilandi. Muhokama qilingan masalalar yuzasidan mutasaddilar hisobot berdilar. Davlatimiz rahbari bugun ov qilish va ovchilik xo'jaligi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunini imzoladi. Ov qilish va ovchilik xo'jaligi sohasidagi munosabatlarni tartibga solish maqsadini ko'zda tutgan mazkur hujjat mazmun-mohiyati hozirgi sharhimizdan o'rin olgan.
Mamlakatimizda O'zbekiston ovchi va baliqchilar sport birlashmasi tomonidan ro'yxatdan o'tgan ovchilar soni 38 mingdan oshadi. 2016-yilda aynan ovchilar tomonidan qariyb 90 ming tonna go'sht mahsulotlari tayyorlangan. Endi esa boshqa bir ma'lumotga e'tibor qiling. 2020-yilning birinchi choragida ovchilik va baliqchilik sohasida 2247 ta huquqbuzarlik aniqlangan. Brakonerlikka qarshi kurash natijalarini ham samarali deyish qiyin. Brakonerlar qizil kitobga kiritilgan maxsus hududlarda yetishtirilayotgan va himoya qilinayotgan noyob hayvonot turlarini ham ayab o'tirishmayapti. Chunki ovchilik va ov xo'jaligi sohasidagi qonunchilikda ma'lum bo'shliqlar bor. Shuningdek, ovlanishi mumkin bo'lgan yovvoyi hayvonlarning hisobini yuritish, ovlash hajmlarini belgilashda aniq me'yorlar mavjud emas. O'zbekiston Respublikasining ov qilish va ovchilik xo'jaligi to'g'risidagi qonuni sohadagi ana shunday muammolarni bartaraf etishga qaratilgan. Bu qonunning ishlab chiqilishining asosiy sabablaridan biri hozirgi kunda ov qilish va ov xo'jaliklari to'g'risida 10 dan ortiq qonunosti hujjatlari bor edi. Ularda bir-biriga qarama-qarshilik holatlari ham mavjud edi. Shularni tartibga solib, ov qilish va ov xo'jaliklari amalga oshiruvchi har bir faoliyat bevosita qonunda belgilab berildi. Ov qilishning resurslari nimadan iborat? Ov qilish joylari va ov qilish mumkin bo'lmagan hududlarni aniq bu qonunda ko'rsatib o'tildi. Qonunni qabul qilinishi mana mamlakatimizda mana shu ov hayvonlarini ayniqsa qizil kitobga kirgan hayvonlarni ko'payishini qonun bilan mana shu masalalar ham tartibga solinyapti. Qonun loyihasini ishlab chiqishda chet el tajribasi, xususan ilg'or mamlakatlar Germaniya, Fransiya, Yaponiya, Turkiya, shuningdek Ukraina, Rossiya Federatsiyasi hamda Qozog'iston tajribalari o'rganildi. Bundan tashqari, xalqaro normalarga ham alohida e'tibor berilib, bunda bioxilma-xillikni saqlash to'g'risidagi Birlashgan Millatlar Tashkilotining konvensiyasi, bundan tashqari o'simlik va hayvonot dunyosini muhofaza qilishga qaratilgan konvensiyalarning normalari aks ettirildi. Qonunda ov qilish va ovchilik xo'jaligi sohasidagi davlat siyosatining asosiy yo'nalishlari, ov qilish joylari, ovchilik resurslari kabi tushunchalar alohida tasniflab berilgan. Unga ko'ra, haqiqiy ovchilik guvohnomasiga ega bo'lgan jismoniy shaxs, shu jumladan O'zbekistonda vaqtincha turgan va ov qilish sohasida xizmatlar ko'rsatish to'g'risidagi shartnoma tuzgan chet ellik fuqaro ovchi hisoblanadi. Qonunda ov qilish turlari, usullari, muddatlari, mahsulotlari va qurollari qat'iy belgilanib, ushbu jarayonda nafaqat mamlakatimiz fuqarolari uchun ham, balki chet ellik fuqarolari uchun ham mamlakatimizda ov qilish to'g'risidagi qonun tartiblarini belgilab bergan. Birinchi navbatda ovchi uchun zarur bo'lgan ovchilik guvohnomasi, shuningdek shu ov qilish uchun ruxsatnoma, agar kamyob va yo'qolib borayotgan hayvonlarni tabiatdan ajratib olish uchun kira bo'ladigan ruxsatnoma, ov qilish uchun zarur bo'ladigan yo'llanma yoki kartochkalarni kim tomonidan qay tartibda berilishi aniq qilib belgilab berilmoqda. Qonunda ovchining hamda ovchilik xo'jaliklarining huquq va majburiyatlari ham belgilab berilgan. Xususan ovchi yovvoyi hayvonlarning ruxsat etilgan turlarini belgilangan joylarda va muddatlarda ovlash, ov mahsulotlarini o'z ixtiyoriga ko'ra tasarruf etish, davlat nazoratini amalga oshiruvchi organlarning mansabdor shaxslardan o'z shaxsini tasdiqlovchi hujjatlar ko'rsatilishini talab qilish huquqiga ega. Qonunda yovvoyi hayvonlarni ko'paytirish, sonini tartibga solish kabi normalar belgilangan bo'lib, ularni tutishga doir kvotalar ham aks etgan. Shuningdek, ovchilik xo'jaliklarining hayvonot dunyosini muhofaza qilish va undan oqilona foydalanish, yovvoyi hayvonlarning hisobini yuritish, yong'in xavfsizligi talablariga rioya etish kabi masalalar bo'yicha majburiyatlari ham alohida ko'rsatib o'tilgan. Qonunda ovchi va ovchilik xo'jaligini bu yerga aniq tasvirlab, ularning huquqlari, vazifalari, majburiyatlarini aniq ravishda belgilab beryaptiki, ulardan hayvonot dunyosidan foydalanishda ularni hisobotini yuritish, ovlangan ham ovlangandan oldin yillik normalar belgilash uchun hamda hayvonot dunyosini kadastrini, monitoringini yuritish uchun manba hisoblangan ularni hisobotini yuritish mexanizmi aniq shakllarni ko'rsatib berilgan. Ov qilish uchun birinchi navbatda resurslar bo'lish kerak. Ya'ni bu yerda nafaqat ov qilish, balki shu ovchilik resurslarini ko'paytirish bo'yicha normalar belgilanib berilmoqda. Alohida normada o'sha yovvoyi hayvonlarni ovchilik resurslarini takror ko'paytirish bo'yicha
alohida modda berilgan. Gohida odamlarning elektr toki yordamida baliq tutayotgani yoki shoxshabalar yoqib, hayvonlarni inidan chiqarib ovlayotganini ko'rib, eshitib qolamiz. Qonun bilan buning javobgarligi belgilanib, ov qilishda ruxsat etilmaydigan barcha holatlar ko'rsatib o'tilmoqda. Endilikda ov uchun chuqurlar qazib qo'yishga, portlovchi, kimyoviy moddalarni, biologik preparatlarni va elektr tokini, tovushsiz otish moslamalarini qo'llashga, dov-daraxtlarni yoqish kabi holatlarga ruxsat etilmaydi. Hujjatda g'ayriqonuniy ov qilish, brakonyerlik keltirib chiqaradigan zararlarni qoplash, hayvonlarning nasl qoldirishi va tabiiy oziq zaxirasiga zarar yetkazilishini oldini olishga qaratilgan talablar ham aks etgan. Qonunda ovchilik xo'jaligiga va odamlarning xo'jaligiga zarar yetkazuvchi yovvoyi hayvonlarni otish va tutib olish tartiblari ham belgilab berilmoqda. Aholi punktlarida, yaylov hududlarida bo'rilarning, cheborlarning ko'payib borishi yoki mana shahar hududlarida maynalarning, qushlarning ko'payib borishi ham mana shu qonun o'z aksini topdi hamda mana shu qushlarga nisbatan, hayvonlarga nisbatan ovlash bo'yicha aniq bir normalar ham kiritildi. Qonunda ovchilik faoliyati orqali turizmni rivojlantirish uchun keng yo'l ochilgan bo'lib, unda chet ellik fuqarolar uchun ovni tashkil etish tartiblari belgilangan. Unga ko'ra chet ellik fuqarolar uchun ovni tashkil etish, chet ellik fuqarolar, turistik faoliyat litsenziyasiga ega yuridik shaxslar hamda ovchilik xo'jaligi o'rtasida tuzilgan shartnoma asosida amalga oshiriladi. Shartnomada ov shartlari, xizmatlari va tutilgan ov mahsulotlari uchun haq miqdori belgilanadi. Ovchilik uchun tabiatdan foydalanishda ham faqat buni iqtisodiy mexanizm emas, buni takror ko'paytirish, uni saqlab qolish maqsadidagi bu to'lov belgilangan. Xalqaro tajribalarga asosan bu to'lovlar miqdori oshirilib, jahon standartiga mos ravishda belgilandi. Xulosa sifatida aytadigan bo'lsak, mazkur qonunning qabul qilinishi avvalo tabiat go'zalligi va xilma-xilligini asrashga, ov va ovchilik me'yorlarini tartibga solishga huquqiy zamin yaratadi. Shuningdek, ovchilik xo'jaliklarini rivojlantirish orqali yangi ish o'rinlarini yaratish, ov turizmi vositasi sayyohlik imkoniyatlarimizni kengaytirishga ham xizmat qiladi. Dolzarb hayotiy masalalarning manzilli yechimlari, masalan, Surxondaryo viloyatining Sariosiyo tumanidagi Marjona mahallasi aholisini ko'pdan beri yo'l, elektr tayanch ustunlari, suv va boshqa qator muammolar qiynab kelayotgan edi. Xo'sh, murojaatlar qanoatlantirildimi? Shu va boshqa savollarga navbatdagi video faktlar orqali javob olishimiz mumkin. Joriy yilning 25-26 iyun kunlari Surxondaryo viloyatining Sariosiyo hamda Oltinsoy tumanlarida tashkil etilgan qabulda Sariosiyo tumanida fuqarolarning 222 ta murojaati ko'rib chiqildi. Ushbu murojaatlarning 61 tasi joyida hal etildi, 52 tasi bo'yicha huquqiy tushuntirish berildi. Atroflicha o'rganishni taqozo etadigan 109 ta murojaat bo'yicha tegishli mutasaddilarga vazifalar belgilanib, ijrosi nazoratga olingan edi. Nazoratga olingan murojaatlar bosqichma-bosqich o'z yechimini topmoqda. Tumandagi Marjona mahalla aholisini yo'l, elektr tayanch ustunlari, suv va boshqa bir qator muammolar qiynab kelayotgan edi. Fuqaro Abdujalil Odinayevning sayyor qabulda yuqoridagi muammolar yuzasidan mahalla ahli nomidan qilgan murojaati tegishli soha vakillari tomonidan o'rganildi va amaliy ishlar boshlab yuborildi. Dastlab 5 kilometrdan ortiq masofadagi ichki yo'llar tekislanib, tosh va qum aralash to'shama yotqizildi. Keyingi bosqichda mahalladagi 1986 yillarda o'rnatilgan eski simyog'ochlar yangi beton ustunlarga almashtiriladi. Sayyor qabulda nazoratga olingan muammolardan yana biri bu tumandagi Shabnam mahalla aholisini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash masalasi. Mazkur murojaat ham sektor rahbarlari tomonidan manzilli rejaga kiritilib, ish boshlab yuborildi. Mukammal qurilish butlash, mas'uliyati cheklangan jamiyat xodimlari tomonidan 500 metr masofadan ichimlik suvi quvurlari tortib kelish uchun qazish ishlari boshlab yuborildi. Ayni vazifalarni ado etishga jamiyatning 20 nafardan ortiq malakali mutaxassislar hamda 4 ta maxsus texnikalar jalb etildi. Eng qisqa muddatda 120 dan ortiq oilaning toza ichimlik suviga bo'lgan ehtiyojlari qondiriladigan bo'ldi. 2017 yilda tog'li hududdagi tabiiy ofat ko'chki tufayli Gavharbuloq mahallasidagi 42 ta xonadon tuman markazidagi Sharq yulduzi mahallasiga ko'chirib joylashtirilgan edi. Aholini qiynab kelayotgan elektr energiyasi bilan bog'liq muammo ham sayyor qabulda qilingan murojaatdan so'ng ijobiy hal etildi. Ma'lumot o'rnatish kerakki, ushbu mahallaga 160 kilovatt kuchlanishdagi elektr podstansiyasi o'rnatildi. 40 dona beton tayanch ustunlar o'rnatilib, elektr simlari tortilmoqda. Natijada 80 ta xonadonda elektr energiyasiga bo'lgan talab qondiriladi. Oltinsoy tumanida bo'lib o'tgan sayyor qabulda ham fuqarolarning turli masalalarga oid 200 dan ortiq murojaati ko'rib chiqildi.
murojaatlarning 84-tasi joyida hal etilgan bo'lsa, 45-tasi bo'yicha huquqiy tushunchalar berildi. Ma'lum muddat o'rganish talab etadigan 73-ta murojaatlar tegishliligi bo'yicha mutasaddilarga yo'naltirildi. Qabulda fuqarolarning e'tiroziga sabab bo'lgan holatlar chuqur tahlil qilinib, bartaraf etish choralari ko'rildi. Muloqot asnosida Oltinsoy tumani Yangariq mahallasida yashovchi Zamira G'aniyevaning kasb-hunar kollejini tugatgan o'g'lining bandligi masalasi yechildi. Oğlum şu bu yıl Tohkon sanat kollejini tamamlagan edi. Oğlum iş bilen ta'minlandi ve men bundan juda ham xursandman. Shuningdek, qabulda 40 nafar ishsiz ayollarga gilam to'qish kursini tugatganligi to'g'risidagi sertifikat ham berildi. Sayyor qabulda 11 ta oila ijtimoiy ahvoli yomonligi sababli mas'ullardan yordam so'rab murojaat qilishdi va ularga doimiy daromad qilish uchun homiylar tomonidan zamonaviy tikuv mashinalari berildi. Sho'rchi tumani Bobur mahallasida istiqomat qilib kelayotgan Gulsara Tangriyeva ham sayyor qabulga murojaat qilgan edi. Uning tadbirkorlik faoliyati bilan bog'liq muammosi o'z yechimini topdi. Men mana shu qabulga kelganimda Respublika Markaziy Bankga garov masalasida sal yengillik yaratish uchun amaliy yordam so'rab kelgan edim. Amaliy yordam berildi, ishlarimiz hal bo'ldi. Tumanning Xalqobod mahallasidagi ichki yo'llarda ta'mirlash ishlari boshlangan bo'lsa-da, ba'zi bir sabablarga ko'ra oxiriga yetmay qolgan. Mazkur ishni yakuniga yetkazish maqsadida qilingan murojaat ham mutasaddilar tomonidan o'rganilib, ta'mirlash ishlari boshlab yuborildi. Xalq bilan muloqot, ularning dardu tashvishi bilan yashash eng asosiy maqsad bo'lib, uning ro'yobi yurtimiz ravnaqiga, fuqarolarning farovon hayot kechirishlarini ta'minlashga xizmat qiladi. Davom etamiz. Tojdor virus bilan bog'liq vaziyat yanada jiddiy tus olmoqda. Dunyoda, jumladan yurtimizda ham. U insoniyat sog'ligiga tahdid solishda davom etyapti. Kafolat faqat tartib qoidaga qat'iy amal qilish va o'zimizni, ham boshqalarni, ham ehtiyot qilishimizda. Lekin afsuski, mavjud holat va ko'rsatkichlar keskin choralar ko'rishni taqozo etmoqda. Respublika maxsus komissiyasi 10-iyuldan 1-avgustgacha karantin qoidalarini yana kuchaytirdi va ushbu cheklovlar yana qayta tiklandi. Ya'ni avtotransport vositalarining harakati cheklandi. Davlat organlari va tashkilotlarining faoliyatini maksimal darajada masofadan turib tashkil etilishi belgilandi. Tashkilotlarda yig'ilishlar o'tkazish taqiqlandi. Zarur hollarda yig'ilishlarni videokonferens aloqa rejimida o'tkazish mumkin. Hududlar o'rtasida avtotransport vositalari qatnovi taqiqlandi. Qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtiruvchi tashkilotlarga tegishli xizmat va shaxsiy avtotransport vositalarining harakati bundan mustasno. Tomosha, madaniy ko'ngilochar va boshqa ommaviy tadbirlar, to'y hamda boshqa oilaviy marosimlarni o'tkazish taqiqlandi. 65 yoshdan oshgan shaxslarning jamoat joylarida, shuningdek, aholining ko'chalarda va maydonlarda 3 kishidan ortiq bo'lib harakatlanishi cheklandi. Maxsus komissiya qarori bilan parklar va istirohat bog'laridagi attraksionlar, buyum bozorlari va buyumlar savdosi bilan shug'ullanuvchi yirik do'konlar, sport zallari, fitness klub, trenajyor va basseynlar tashkiliy huquqiy va mulkchilik shaklidan qat'iy nazar, maktabgacha ta'lim tashkilotlari, o'quv kurslari va har qanday to'garaklar, umumiy ovqatlanish, restoran, kafe, oshxona, choyxona, yetkazib berish xizmati bundan mustasno. Sanatoriylar, pansionatlar, bolalar oromgohlari, mehmon uylari, plyajlar va boshqa dam olish maskanlari kabi obyektlar faoliyati to'xtatildi. Shuningdek, xalqaro aviaqatnovlar qisqardi. Afsuski, koronavirus epidemiyasini bartaraf etish bo'yicha olib borilayotgan chora-tadbirlarga qaramay, belgilangan tartib-qoidalarga to'liq rioya etmayotgan hamyurtlarimiz ham kam emas. Navbatdagi reydlardan xulosa chiqarish esa barchaga birdek taalluqli. O'zingizni va yaqinlaringizni koronavirus infeksiyasidan himoya qiling. Respublika maxsus komissiyasining qarori bilan karantin cheklovlari kuchaytirildi, ammo bu turmush tarzimizda, ijtimoiy-iqtisodiy hayotimizda to'xtash degani emas. Afsuski, aholi o'rtasida turli mishmishlar tarqaldi. Go'yoki dehqon bozorlari va yirik savdo majmualarida oziq-ovqat mahsulotlarining tanqisligi kuzatilar emish. Xo'sh, bu gaplar qanchalik asosli? Mazkur holatlar bilan yaqindan tanishish va yurtdoshlarimizning savollariga javob topish maqsadida poytaxtimizning eski Jova dehqon bozorida bo'ldik. Mazkur bozor Toshkentning eng katta savdo majmualardan biri. 19 gektarlik hududda bugun ko'plab savdo shoxobchalari faoliyat ko'rsatmoqda. Mana ko'rib turganingizdek, bozorimizda hamma oziq-ovqat mahsulotlari yetarli. Narx-navo unaqa sun'iy ravishda oshgani yo'q. Kartoshka mahsulotlarining ham zaxirasi bor. Piyoz, kartoshka, shunga o'xshash go'sht mahsulotlarining ham zaxirasi bor. Viloyatlardan kirib keladigan bir kunda 10 tonnadan 15 tonnagacha go'sht mahsulot kirib keladi. Ularga hech qanday cheklovlar yo'q kirib kelishiga.
harakatlanadi bemalol. Narxovo endi o'rta, endi qanaqa balandpas emas, o'rta narxda. Hamma aholida bu narsani ko'payishdan dalolat shuki, meni o'zimni shaxsiy fikrim. Odamlar bee'tibor bo'ldi. Bu narsaga odamlarga qancha tushuntirsa kam. Masalan, televizorda gapiryapti, radioda aytyapti. Yuraman men, militsiyalar, xalq xodimlari maska taqing deyapti. Nima degani bu maska taqing? O'zi taqib yurmaydimi bu? Ko'rib turganingizdek, bozor hududiga kirish tartibga solingan majmua rastalarida barcha turdagi qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetarli darajada. Savdo-ku ikki tomon uchun maqbuldir, lekin mutaxassislarning xulosasiga ko'ra sotuvchi va xaridorlar o'rtasidagi muloqotda tartib belgilangan me'yorlarga umuman to'g'ri kelmaydi. Tushuntirishlar va ogohlantirishlarga qaramasdan hamon o'zining va atrofdagilarning salomatligiga befarq odamlarni ham tez-tez uchratish mumkin. Afsuski, mana bu ko'rinishda tibbiy niqoblarni taqish bugungi kunda odatga aylanib bormoqda va bu orqali fuqarolarimiz nafaqat o'zlari, balki yaqinlarini ham xavf-xatarga qo'yishyapti. Bugun biz poytaxtimizdagi o'rganishlarimizni davom ettiramiz. Chilonzor tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi, huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'limi, Davlat sanitariya va epidemiologiya nazorat markazi, Milliy gvardiya vakillari bilan hamkorlikda tashkil etilgan navbatdagi o'rganishlarimizda ham fuqarolarimiz tibbiy niqobdan foydalanishda, ijtimoiy masofani saqlashda hamon e'tiborsizlikka yo'l qo'yayotgani namoyon bo'ldi. Afsuski, so'nggi kunlarda koronavirus infeksiyasiga chalinish holatlarining sezilarli qismi aholi orasida sanitariya qoidalariga amal qilmaslik natijasida yuzaga kelmoqda. Oxirgi 14-kunchida o'sha chiqqan kasalliklarni 52% o'sha chet davlatdan olib kelingan fuqarolarimiz orasida aniqlangan bo'lsa, qolgan 48% aholini o'z aholidan ichidan chiqib kelmoqda. Lekin aholi baribir bu masalada yuzaki qaragan hollar juda ko'p ishlamoqda. O'rganishlarimiz davomida asosan tibbiy niqobdan noto'g'ri foydalanish kabi holatlarga ko'p bora duch keldik. Ayrim fuqarolarimizda esa ushbu vositaning umuman yo'qligi kishini ta'jubga soladi. Qolaversa, ijtimoiy masofani saqlash bugungi kunning eng asosiy karantin talablaridan biri ekanligini ko'pchilik unutib qo'ymoqda. Assalomu alaykum, hurmatli fuqaro, necha narsa savollar bor? Maskangizmi yoki oxirgi taqqanmisiz? Burnimda yaram bordi, o'zi. Mashinada kelyapman, yurim, burnimda anaqa. Mana hozir jamoat joyida turibsizlar, ikkalalaringiz bir-biringiz bilan gaplashib turibsizlar, lekin niqob taqish qoidalarini buzgan holatda. Nima deysizlar shu holatga? Yo'q, bo'ladi. Hozir yechdingiz maskani. Jamoat joyida maskangizni yechib yuribsiz? Yo'q, hozir yechdim, ko'rgan bo'lsiz, 2 mingdan bo'ladi-yu. Uzr, sizni bezovta qilib to'xtatdim. Nimaga to'xtatganimni bilasizmi? Maska sarpasga tushdim. Yo'q, nafas olasiz. Iltimos sizdan, doimiy ravishda maskani taqib qoidalarga rioya qilib boring. Ma'lumki, bugungi kunda dehqon bozorlari, jumladan ularda faoliyat yuritayotgan savdo xodimlariga bir necha talablar joriy qilingan. Afsuski, tadbirkorlarimiz tomonidan ham karantin qoidalariga amal qilmaslik holatlari uchradi. Chilonzor tumanida olib borgan o'rganishlarimiz davomida 40 dan ortiq karantin talablarini buzish holatlari qayd etildi. Bu kabi reyd tadbirlari joylarda davom etmoqda. Siz axborot dasturi bilan tanishyapsiz. Aviatsiya sohasi uchun malakali kadrlarni tayyorlash. Ayni yo'nalishda esa tizimda transport infratuzilmasini rivojlantirish, o'quv jarayonlarini ilg'or xalqaro tajriba asosida takomillashtirish muhim ahamiyatga ega. Shu maqsadda yurtimizning Parijdagi elchixonasi tomonidan qator videokonferensiyalar tashkil etildi. Unda O'zbekiston va Fransiya o'rtasida aviatsiya va yuridik sohalarda kadrlarni tayyorlash bo'yicha hamkorlik istiqbollari muhokama qilindi. Transport va aviatsiyada harakatni sifatli boshqarish malakali kadrlarni taqozo etadi. Onlayn muloqot Toshkent davlat transport universiteti, Fransiya milliy fuqaro aviatsiyasi, Tuluza biznes maktablari va aerokosmik kompaniyalar o'rtasida bo'lib o'tdi. Mutaxassislarni tayyorlash hamda qayta tayyorlashda xalqaro hamkorlikni kengaytirish xususida so'z borganda, fuqaro aviatsiyasi maktab direktori tajriba almashishga tayyorligini bildirdi. Nikolas Kasalis so'zlariga ko'ra, muassasa hozirda dunyoning 80 ta ta'lim dargohi bilan aloqalar o'rnatgan va 30 ta yo'nalishda har yili 250 ga yaqin uchuvchi va 60 dan ziyod muhandislarni tayyorlaydi. Fuqaro aviatsiyasi mutaxassislari uchun qisqa va uzoq muddatli kurslarni tashkil etish masalasi ko'rib chiqildi hamda yaqin kelajakda memorandum imzolashga kirishib olindi. Havo kemasi va uning jihozlari, parvozlarning texnik ta'minoti, havodagi harakatni boshqarish bo'yicha dispetcherlar tayyorlash masalalari ham e'tiborda bo'ldi. Tuluza biznes maktabi direktori o'z taqdimotida 200 ta xalqaro universitetlar bilan hamkorlik
hamkorlik qilishini aytib o'tdi. Shuningdek, 102 tomonlama diplom shartnomalari mavjud. Ma'lumotga ko'ra, dunyodagi korxonalar uchun yagona aerokosmik boshqaruv dasturi aynan ushbu maktab tomonidan ishlab chiqilgan. Tomonlar aerokosmik sohada o'qitish, aviatsiya, aeroport menejmenti, biznes va marketing bilan bog'liq ilmiy tadqiqot ishlarini olib borish hamda qisqa muddatli kurslarni tashkil etishga kelishib olishdi. Airbus kompaniyasining vitse-prezidenti Silvier de Lunay bu hamkorlik O'zbekiston aviatsiya sohasida malakali kadrlar tayyorlashda yuqori natijalarga erishishiga ishonch bildirib, qo'llab-quvvatlashini ta'kidladi. Yana bir aerokosmik kompaniya vakili ham aeronavigatsiya yo'nalishida ilmiy hamkorlikni yo'lga qo'yishga tayyorligini bildirdi. O'zbekiston va Fransiya o'rtasidagi navbatdagi onlayn muloqot yuridik ta'lim tizimini tubdan takomillashtirish, ularning xalqaro maydondagi raqobatbardoshligini ta'minlash, yuridik kadrlar tayyorlash sifatini oshirishga qaratildi. Fransiyaning Reims universiteti vakillariga dastlab mamlakatimizda yuridik sohadagi kadrlar tayyorlash tizimi haqida ma'lumot berildi. Bugungi salohiyat va xalqaro tajriba asosida sohani takomillashtirish. Bu borada Toshkent davlat yuridik universiteti qoshida Fransiya huquqini o'rganish markazini ochish taklifi berildi. Julian Buda Reims universiteti xalqaro hamkorlikni kengaytirishni o'zining asosiy maqsadlaridan biri sifatida belgilaganini va markazni ochishga amaliy ko'mak berishga tayyorligini aytib o'tdi. Tadbir yakunida tomonlar o'zaro hamkorlik memorandumini tuzishga tayyor ekanliklarini bildirishdi. Turli manbalarda davlat oliy ta'lim muassasalarining bakalavriat ta'lim yo'nalishlariga kirish imtihonlari onlayn bo'lishi mumkinligi haqida xabarlar tarqaldi. Davlat test markazining xabar berishicha, hozirgi kunda test sinovlarini har yilgi shaklda katta sig'imli binolarda sanitariya gigiyena talablariga rioya etilgan holda o'tkazish bo'yicha tayyorgarlik ishlari olib borilmoqda. Demak, davlat oliy ta'lim muassasalarining bakalavriat ta'lim yo'nalishlariga kirish imtihonlarini o'tkazish tartibi o'zgarmagan. Hujjatlarni qabul qilish jarayonlari qanday kechmoqda? Ayni paytgacha yigit-qizlar qaysi yo'nalish va mutaxassisliklarga ko'proq qiziqish bildirgan? Davlat test markazi mutaxassisi bu jarayonni quyidagicha izohlaydi. Jami 517409 nafar abituriyent onlayn ro'yxatdan o'tgan. Shundan joriy yil bitiruvchilari 272586 nafarni tashkil etadi. Bu jami ro'yxatdan o'tgan abituriyentlarning 52.7% tashkil etdi. Abituriyentlarning hujjatlar topshirishi ta'lim shakli bo'yicha. Kunduzgi ta'lim shakliga 326536 nafar, sirtqi ta'lim shakliga 182591 nafar, kechki ta'lim shakliga 8282 nafar abituriyent ro'yxatdan o'tgan. Tillar kesimida o'zbek tiliga 453595 nafar, rus tiliga 50189 nafar, qoraqalpoq tiliga 12174 nafar, boshqa tillarga 1451 nafar abituriyent ro'yxatdan o'tgan. Abituriyentlar tomonidan eng ko'p tanlanayotgan oliy ta'lim muassasalari 5 taligiga quyidagilar kiradi: Samarqand davlat universiteti, Andijon davlat universiteti, Namangan davlat universiteti, Toshkent davlat pedagogika universiteti, Qarshi davlat universiteti. Har yili qabul jarayonlarida ko'tariladigan ba'zi savollar bu gal ham takrorlanmoqda. Oliy ta'lim muassasalariga qabul jarayonlarida qanday qilib korrupsiyaning oldini olish mumkin? Bu pallada qonun buzilishi holatlarini kamaytirish uchun nimalar qilish kerak? Mazkur masalalarda oliy ta'lim muassasalaridagi yuridik xizmatlarning o'rni qay darajada? Poytaxtimizda o'tkazilgan konferensiyada shu kabi savollar atrofida mulohaza yuritildi. Tan olish kerak, korrupsiya avj olgan tizimlardan biri ta'lim. Ayniqsa oliy ta'limda talabalikka qabul qilish, o'qish jarayonida topshiriladigan turli imtihonlar, talabalarning bitiruv malakaviy ishi yoki magistrlik dissertatsiyasini tayyorlash va himoya qilish, magistraturaga qabul, shuningdek, talabalarning o'qish joyini ko'chirish, o'qish yo'nalishidagi o'zgartirish hamda o'qishga qayta tiklashda korrupsiya holatlari ko'p kuzatiladi. Sohada korrupsiyani oldini olish va unga chek qo'yish borasidagi choralar yetarli samara bermayotganini keng jamoatchilik fikri ham tasdiqlamoqda.
xususan 2018-yilda ijtimoiy fikr jamoatchilik markazi o'tkazgan so'rovda ishtirok etganlarning 29% oliy ta'lim tizimida korrupsiya keng tarqalgan degan fikrni bildirgan bo'lsa, 2019-yilda bu salbiy ko'rsatkich 35% ni tashkil etgan. So'z olganlar tizimda qonuniylikni ta'minlashda oliy ta'lim muassasalari yuridik xizmati faoliyati muhim ahamiyatga ega ekanligini ta'kidlab, yurisconsultlarning ishi samarali tashkil qilinsa, korrupsiya bilan bog'liq salbiy holatlar nisbatan kamroq uchrashini aytishdi. Birinchi o'rinda biz targ'ibotini to'g'ri olib borishimiz kerak, tushuntirishlarni olib borishimiz kerakki, har qanday jinoyat jazosi qolmasligini, qonun ustuvor ekanligini tushuntirish ishlari muhim hisoblanadi. Qaysiki shaxs agar mana shu qilmishi orqasida unga juda ham og'ir jazo borligini, uni aksincha jarlik kutayotganligini, juda yuksak muvaffaqiyat emas, jarlik kutayotganligini anglamasa, bu ishga tushunmagan holda yondashib, tushunmagan holda aralashib qolishi mumkin. Bunda bizga yordam beradigan tizim bu oliy ta'lim muassasalaridagi yuridik xizmatlar. Bugungi seminarda yuridik xizmat rahbarlariga berayotgan tavsiyamiz shundan iborat bo'libdiki, demak, oliy ta'lim muassasasidagi har bir xodim bilan individual suhbat o'tkazish, masalaning mohiyatini tushuntirish va mana shu bir tomonlamalikni yo'qotishga yordam so'rayapmiz. Konferensiyada korrupsiya holatlarini o'z vaqtida aniqlash, ularga chek qo'yish, xodimlar tomonidan kasbiy odob-axloq qoidalariga qat'iy rioya etilishini ta'minlash, qolaversa, bu illatga qarshi kurashishda umum e'tirof etilgan xalqaro standartlar va xorij tajribasini joriy etish maqsadida shu yilning 11-maydan ta'lim tizimiga compliance nazorat tizimi qo'llanilayotgani ma'lum qilindi. Bugun qanchalik qiyin bo'lmasin, xalqimiz bilan birga pandemiya sharoitida barcha talablarga amal qilgan holda ishlash va yashashga o'rganishimiz kerak. Xususan, karantin davrida masofaviy o'qish va ishlash eng maqbul yo'l hisoblanadi. Shu bois O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi ixtisoslashtirilgan o'quv markazida onlayn o'quv jarayonini va o'quv kurslarini tashkil etishda zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalari keng joriy etilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi bo'limlarida serjantlik lavozimida kontrakt asosida harbiy xizmatni o'tayotgan oddiy askarlar tarkibi bilan mutaxassislarni tayyorlash kurslari tashkil etildi. Ushbu o'quv kurslarida onlayn tarzda hududiy boshqarmalar bazasidagi patrullik otryadi harbiy xizmatchilari o'z malakalarini oshirishyapti. Xalqaro tajriba va bugungi kundagi talabdan kelib chiqqan holda masofaviy ta'lim bizni ixtisoslashtirilgan o'quv markazimizda joriy etildi. Ekranga e'tibor berayotgan bo'lsalaring, demak, ixtisoslashgan o'quv markazi bugungi kunda masofaviy ta'limning aynan onlayn shaklida auditoriyalarga ulangan holatda mashg'ulotlarni olib bormoqda. Bu o'zining iqtisodiy jihatiga ham ega, davlat byudjeti mablag'lari tejalishiga ham o'z hissasini qo'shadi. Onlayn kurs davomida 220 ga yaqin harbiy xizmatchilar ma'naviy ma'rifiy tayyorgarlik, maxsus taktik tayyorgarlik, harbiy muhandislik tayyorgarligi, kasbiy psixologiyasi, jamoat xavfsizligini ta'minlash, aloqa tayyorgarligi kabi mashg'ulotlarda video konferens aloqa orqali masofadan turib o'z bilimlarini oshirishmoqda. Har bir inson bilim olishi, o'z ishini ishlashi kerak. Shu jumladan harbiy xizmatchilar ham. Biz uchun tashkillashtirilgan onlayn darslar shu maqsadlarga xizmat qilyapti. Biz onlayn darslar davomida jamoat tartibini saqlash hamda fuqarolar xavfsizligini ta'minlash bo'yicha bilimlarimizni oshiryapmiz. Olgan nazariy bilimlarimizni bevosita xizmat jarayonida qo'llayapmiz. Mashg'ulotlar professor o'qituvchilar, malakali mutaxassislar va hamkor tashkilotlardan taklif etilgan soha vakillari tomonidan olib borilmoqda. Этот метод активно разрабатывается и практикуется. Ushbu usul takomillashtirilgan holda harbiy xizmatchilarni o'qitish jarayonini yengillashtirish va vaqtni tejash maqsadida respublikaning barcha shahar va tumanlarida tatbiq etilmoqda. Bunda harbiy xizmatchilar o'z xizmat joyini tark etmasdan o'zlariga zarur bo'lgan bilimlarni olishlari mumkin. Ushbu masofadan turib o'tilayotgan darslar nafaqat ma'ruza shaklida, balki bevosita o'quv jarayonlari olib boriladigan sport inshootlari va tog' tayyorgarligi markazida amalga oshirilyapti. Bu esa albatta tinglovchilarni o'z ustilarida doimiy tarzda ishlab turishlariga turtki bo'ladi. Shuningdek, video konferens aloqaning yutuqlaridan biri bu uzoqni yaqin qilish. Bundan unumli foydalangan ixtisoslashtirilgan o'quv markazi jamoasi kurslar davomida huquqni muhofaza qiluvchi organlardan prokuror va xodimlarni taklif etgan holda tinglovchilarning intizomini mustahkamlash, jinoyatchilik va huquqbuzarliklar hamda yo'l transport hodisalarining oldini olishga qaratilgan profilaktik tadbirlarni o'tkazishni ham yo'lga qo'yishgan. Poytaxtimiz misolida joriy yilning yanvardan hozirgi kungacha sodir bo'lgan yo'l transport hodisalari, ularning kelib chiqish sabablari,
turlari va uni oldini olish bo'yicha qilinadigan ishlar bartaraf qilinishda lozim bo'lgan tadbirlar bo'yicha gaplashib olindi. Yuklamalarni o'z vaqtida chuqur o'zlashtirgan xodimlar xizmatda sergak bo'lib, jinoyatlarni tezda aniqlab, uni fosh eta oladi. Tadbirda qo'mondonlik tomonidan firibgarlik jinoyatini sodir etib, qonun himoyachilaridan berkinib yurgan shaxsni qo'lga olgan onlayn kurs tinglovchilaridan birining mukofotlangani buning yaqqol misolidir. Bir so'z bilan aytganda, 3 hafta davomida imtihonlardan a'lo baholar olgan tinglovchilarga sertifikatlar va kichik serjant unvoni topshiriladi. Bu esa albatta harbiy xizmatchilarga keyingi faoliyatida vazifalarini sidqidildan, sadoqat bilan bajarishga undovchi vosita bo'ladi. Farg'onada aholining bandlik masalasi qanday hal etilmoqda? O'tkazilgan xatlov natijasida ishsiz va ehtiyojmand oilalar ro'yxati shakllantirildi. Muntazam faoliyat ko'rsatuvchi mehnat yarmarkalari tashkil qilindi. Qo'qon shahrida bo'lib o'tgan yarmarka natijalari haqida muxbirimiz Ilhom Eshmatov xabar qiladi. Farg'onada kambag'allikni qisqartirish, koronavirus pandemiyasi davrida ish o'rinlarini yo'qotgan fuqarolarni ijtimoiy himoya qilishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Joylarda o'tkazilgan xatlovlar davomida viloyat bo'yicha 43300 dan ziyod ehtiyojmand oilalar aniqlangan. Shundan 10,5 mingdan ziyod oila vakili karantin sababli doimiy ish o'rindan mahrum bo'lgan. Endi ularni qaytartibda yana qayta bandligini ta'minlash mumkin. Karantin davrida Qo'qon shahrida muntazam faoliyat ko'rsatuvchi mehnat yarmarkasi tashkil qilindi. Maxsus komissiyalar tuzilgan, xususiy sektorlarda ish faoliyatini davom ettirish uchun ularga karantin paytida ham pandemiya qoidalariga amal qilib, ishsizlarni ularni ishga joylashtirishda bandlikka ko'maklashish markazi yordam beryapti. Masalan, Matlubaxon Asraqulova xususiy sektorda ro'yxatga olingan Qo'qon universitetiga shu kuni ishga joylashdi. Matlubaxon ijtimoiy ko'makka muhtoj fuqarolarni ish bilan band qilish shtabi tomonidan ro'yxatga olingan edi. Yarmarkaga kelib qatnashgani bekor ketmadi. Ishga olishdi, yo'llanma berishdi. Qanaqa ishga yollandingiz? Uborsetil, farashlikka. Qoniqtiradimi? Qoniqtiradim. Shu kuni Qo'qon shahrida joylashgan byudjet tashkilotlari tomonidan ish so'rab kelganlarga 500 dan ziyod vakansiyalar taklif etildi. Qo'qon esa tadbirkorlik sohasi jadal rivojlanayotgan hudud sanaladi. Shuning uchun ham xususiy sektordan 1000 ga yaqin ish o'rinlari taklif etildi. Xususiy sektorlar bo'yicha 1000 dan oshiq o'rinlar bor, bo'sh o'rinlar. Masalan, hozirgi kunda menejerlik, huquqshunoslik, dizayner, nazorat ishchisi va bir qancha bo'limlarda bo'sh ish o'rinlari vakant e'lon qilindi. Viloyat bo'yicha ehtiyojmand oilalarda 168 ming nafar fuqaro istiqomat qilayotgan bo'lsa, ularning qariyb 60 ming nafari mehnatga layoqatli sanaladi. Hozirga qadar oilaviy tadbirkorlik, hunarmandchilik, jamoat ishlariga jalb qilish, o'zini o'zi band qilishda ko'maklashish orqali temir daftarda ro'yxatga olingan fuqarolarning 23 ming nafari bandligi ta'minlanmoqda. Shu tartibda yil yakuniga qadar yana 20 mingta ish o'rni yaratilishi belgilab olingan. Shunday kezda ish beruvchi hamda karantin sharoitida daromad manbaidan ajragan shaxs larni ish bilan ta'minlashda Qo'qonda tashkil qilingan mehnat yarmarkasining ahamiyati katta albatta. Intellektual mulk har bir mamlakat iqtisodiyoti rivojini ta'minlaydi. Shu bois intellektual mulk himoyasini rivojlantirish, kontrafaktsiyaga qarshi kurashni kuchaytirish dolzarb vazifalardandir. Adliya vazirligi huzuridagi intellektual mulk agentligi tomonidan intellektual mulk obyektlarga bo'lgan huquqni ishonchli muhofaza qilish, kontrafakt mahsulotlar oldi sotisi bilan shug'ullanayotgan tadbirkorlik subyektlariga ko'rilayotgan choralar hozirgi lavhamizga mavzu bo'ldi. Mamlakatimizda intellektual mulk huquqini ta'minlash mexanizmlarini kuchaytirish, uning ijtimoiy, iqtisodiy va madaniy taraqqiyotini jadallashtirish borasida islohotlar amalga oshirilmoqda. Xususan harakatlar strategiyasi doirasida intellektual mulk huquqini ta'minlash bo'yicha ishlar bosqichma-bosqich hayotga tatbiq etilyapti. O'zbekistonda bu borada xalqaro miqyosda 30 ga yaqin huquqiy hujjatlarni ratifikatsiya qilgan. Mamlakatimizda ham intellektual mulk bir qancha qonun va boshqa qator normativ huquqiy hujjatlar orqali muhofaza etiladi. Bu esa yurtimizda ijodkorlik muhitini har tomonlama rag'batlantirishga xizmat qilmoqda. Shunday bo'lsa-da qonunlarga amal qilmay o'zgalarning aqliy mulkini o'zlashtirayotganlar ham uchrab turibdi. Taniqli kinorejissyor O'zbekiston xalq artisti Yodgor Sa'diyev tomonidan agentlikka ariza kelib tushgan. Bu yerda Shaytanat kino asarini nomulkiy huquqlari buzilishiga oid murojaat bo'lgan edi. Shaytanat kino asaridan tadbirkor o'zini biznesini kengaytirishda noqonuniy usulda foydalangan. Ya'ni bu buni bilmasdan amalga oshirgan, ya'ni kino asarini elementlaridan reklamada foydalangan. Mazkur murojaat bo'yicha bittasini aytib o'tish kerak, murojaat 20 kunda hal qilinib, tegishli sud qarori chiqarilgan.
ayrim tadbirkorlar kontrafakt mahsulotlari oldi sotdi yoki huquq egalarining qonuniy manfaatiga putur yetkazgan holda ularning tovar yoki xizmat belgisiga aynan o'xshash yoki iste'molchilarni chalg'itish xususiyatiga ega mahsulotlar savdosi bilan shug'ullanmoqda. Joriy yilning o'tgan davri mobaynida 500 ta holatda intellektual mulk obyektlariga oid huquqlar buzilganligi aniqlangan. Xususan mahalliy tadbirkorlar tomonidan xorijiy kompaniyalarga tegishli bo'lgan soch yuvish vositalari, tish pastalari, gigiyenik vositalar, shirinliklar, mashhur tovar belgisi ostida ishlab chiqarilayotgan ayollar oyoq kiyimlari nomlarini o'zlashtirib, ichki bozorga chiqarmoqda. Agentlik tomonidan ushbu holatlar yuzasidan ma'muriy huquqbuzarlik bayonnomalari rasmiylashtirilib, qonuniy chora ko'rish uchun tegishli organlarga yuborilgan. Bozorga bir yangi, hech kim bilmaydigan brend bilan, belgi bilan chiqish bu qiyin masala. Uni albatta birinchi tanitish kerak, rivojlantirish kerak. Uni o'sha marketingga ancha mablag' sarf qilish kerak. Qanaqadir bir iste'molchilarga taniqli bo'lgan brendni olib ishlatib qo'yish bu albatta osonroq. Dunyo miqyosida taniqli bo'lgan Subway tovar belgisiga bo'lgan huquqlar buzilishi vaziyati yuzaga keldi. Mana shu vaziyat bo'yicha biz tovar belgisi egasi nomidan agentlik monitoring bo'limiga murojaat etdik. Arizalar asosida ushbu nizoli vaziyat ko'rib chiqildi. Mana shu Subway tovar belgisini noqonuniy tarzda ishlatayotgan tadbirkorlik subyektlar chaqirtirildi va ular bilan o'sha kerakli tarzda suhbatlar va tushuntirishlar o'tkazildi. Ayrim qo'shtirnoq ichidagi uddaburon tadbirkorlar aholi tomonidan sevib iste'mol qilinadigan oziq-ovqat mahsulotlariga o'xshash shaklda yoki ko'rinishda mahsulot tayyorlab, uni erkin savdoga chiqarishga urinmoqda. Mutaxassislarning xulosasiga ko'ra, bu turdagi kontrafakt mahsulotlarning sifati inson sog'ligiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Kadastr tizimida innovatsion yondashuv, yangi shakldagi kadastr hujjati NFC smart chipi o'rnatilgan plastik kartadan iborat bo'ladi. Barcha ma'lumotlar jamlangan ushbu kartaning imkoniyatlari keng. U orqali interaktiv davlat xizmatlarining yagona portaliga ham ulanish mumkin. Muxbirimiz ushbu elektron tizim mualliflari bilan suhbatlashib, batafsil ma'lumot oldi. Kadastr smart kartasini yaratish uchun asosiy sabab bu, bilamizki, bugungi kungacha kadastr hujjatlari qog'oz ko'rinishda yuritib kelingan. Demak, o'z-o'zidan ro'yxatdan o'tkazish, reyestr ham qog'oz ko'rinishda bo'lgan. Keyingi talab bu kadastr hujjatini elektron tartibga o'tkazish talabi bo'ldi. Bu tartib bo'yicha joriy yilning 1-iyun kunidan boshlab Toshkent shahri, Andijon, Namangan hamda Farg'ona viloyatlarida bu ko'rinishdagi kadastr smart kartalari joriy etildi. Umuman buni aytaylik, foydalanuvchiga, aholi uchun qanday qulayliklari bor? Smart kartani birinchi afzalligi bu qog'oz ko'rinishdagi hujjatdan ko'ra yuqori himoyaga ega. Bilamizki, qog'oz ko'rinishdagi hujjatni yaroqsiz holga kelishi, yirtilishi, yo'qolishi kabi vaziyatlar, holatlar tajribada ko'p bo'ladi. Kartada esa, demak, o'sha bu holatlar qayd etilmaydi. Ikkinchi asosiy tarafi bu kartani qalbakilashtirishda umuman imkoni yo'q, chunki yuqori himoyaga ega hamda bunda kartada NFC chipi bo'lganligi sababli asosiy ma'lumot o'sha NFC chipida saqlanadi. Masalan, men ham aynan mana shunaqa kadastr smart kartasini olmoqchiman. Avval kimga murojaat qilishim kerak yoki qay tartibda? Kadastr smart kartasini olish uchun bevosita davlat xizmatlari markazlari orqali fuqaro kadastr smart kartasini olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Umuman kartadan foydalanish, uning ishlash mexanizmi qanday bo'ladi? Kartadan foydalanish mexanizmi, demak, bu kartaning imkoniyatlari deb o'tamiz. Oddiy fuqaro birinchi o'rinda kartadagi ma'lumotni mobil telefoni orqali ko'rish imkoniyatiga ega bo'ladi. Yana bir afzalligi, qog'oz ko'rinishdagi hujjatlar yo'qolganda uni qayta tiklash jarayonida majburiy jarayonlar bo'lgan. Bu kartani afzalligi shundaki, fuqaro, demak, o'z-o'zidan davlat xizmatlari markaziga murojaat qiladi. Karta yo'qolganligi to'g'risida karta elektron ravishda tizimdan o'chirilib, tizimda yangi karta taqdim etiladi. Ko'pchilik uchun qiziq bo'lgan yana bir jihat bor-da, qog'oz hujjatlarga nisbatan smart kartalarning qo'shimcha imkoniyatlari ko'p. Aytaylik, smart kartalarni olishda qog'oz hujjatlarga nisbatan yana qo'shimcha mablag' to'lanadimi? Albatta, o'rinli savol bo'ldi. Yo'q. Demak, qog'oz ko'rinishdagi hujjat bilan hozirgi smart karta yangi turdagi kadastr kartasini olish bo'yicha, demak, to'lanadigan to'lov summasida farq yo'q. Qog'oz ko'rinishdagi hujjat uchun ham, smart karta uchun ham to'lov bir xil.
Ma'lumotlar uchun sizga rahmat. Eshitdingiz, kadastr smart kartalarining bir qancha afzalliklari bor. Muxtasar aytganda, bu kabi yangiliklar qo'shimcha vaqt va ortiqcha ovoragarchiliklarni oldini oladi. Shuning barobarida raqamli iqtisodiyotni yanada rivojlanishiga asos bo'ladi. Orol bo'yi mintaqasi endilikda hududning investitsiyaviy salohiyati yangi ishlab chiqarish quvvatlari hisobidan kengayib boryapti. Juda qisqa vaqt davomida xorijiy investitsiyalar ishtirokidagi korxonalar qariyb 2 baravarga ko'paydi. Shunga mos ravishda mahalliy mahsulot turlari ham ortib bormoqda. Qoraqalpog'istondagi yetakchi sanoat korxonalarining eksport imkoniyatlari ham ancha yuqorilab boryapti. To'qimachilik va shisha ishlab chiqarish majmualari misolida mavzuga nazar tashlaymiz. 2017-2021 yillarda Orol bo'yi mintaqasini rivojlantirish bo'yicha davlat dasturining qabul qilinishi Qoraqalpog'iston uchun muhim ahamiyatga ega ekanligini alohida ta'kidlab o'tish lozim. Xususan, o'tgan 3 yilda Qoraqalpog'istonning yalpi hududiy mahsuloti 1.3 barobarga, sanoat mahsulotlarini ishlab chiqarish hajmi 2 barobarga oshdi. Qoraqalpog'istondagi sanoat korxonalari tomonidan oldin 193 turdagi sanoat mahsulotlari ishlab chiqarilgan bo'lsa, bugungi kunga kelib ular 284 turga yetdi. Bundan atigi 4 yil muqaddam xorijiy investitsiyalar ishtirokida 73 ta korxona faoliyat yuritgan bo'lsa, bugungi kunga kelib ularning soni 138 tani tashkil qildi. Ya'ni 1.9 barobarga oshgan. Shu bilan birga Qoraqalpog'istonning eksport salohiyati yildan yilga oshib, jami eksport hajmi joriy yilda 2016 yilga nisbatan 4.4 barobarga o'sgan. 2017-2019 yillarda to'qimachilik va tikuv trikotaj sanoatini yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmon asosida Qonliko'l tumanida zamonaviy Context Invest to'qimachilik majmuasiga asos solingan edi. Endilikda sohani mukammal egallagan mutaxassis yoshlar zamonaviy dastgohlarda ishlab chiqarishni uddalashmoqda. Korxonaning yillik quvvati 220 milliard so'mlik, 11 ming tonna paxta mahsulotini qayta ishlab, 8-9 ming tonna ip kalava ishlab chiqaradi. Bizlarning chiqargan mahsulotlarimiz dunyo standartlariga javob beradigan sifatli türde chiqarib atırmız. Ötken yılgıdan da bizlerin eksport hacimimiz günden günge asıp barıp atırdı. Hazırgı vaxta çağırgan önümlerimizi Polşa, Türkiye, Rusya, Belarusya memleketlerine eksport kılıp gelmekteyiz. Bugün ushbu korxonada içki ve taşkı bozor talabları toluk urganilgan holda mahsulot ishlab chiqarishi yo'lga qo'yildi. O'tgan yili 9 oy davomida 80 milyar somlik mahsulot eksportga, 46 milyar somlik ipkala ve içki bozorga yo'naltirilgan bo'lsa, joriy yilning shu kuniga qadar 5 million 600 ming AQSh dollari qariyb 60 milyar so'mlik mahsulot Rossiya, Polsha, Ukraina va Turkiya davlatlariga eksportga, 12 milyar so'mlik mahsulot esa ichki bozorga yo'naltirildi. Turkul shisha va shisha mahsulotlari ishlab chiqarish zavodi ham o'z faoliyatini kengaytirayotgan korxonalardan biri. Bu yerda kuniga 150 ming dona shisha mahsulotlari ishlab chiqarilmoqda. Yiliga bu ko'rsatkich 13 200 tonna shisha idishlar ishlab chiqarishni tashkil etadi. Korxonada 150 dan ziyod yangi iş o'rinlari yaratildi. Zavodimizda bir sutkada 60 tonna mahsulot, tayyor mahsulot yetkazib berishgan mahsulotlashgan. Zavodimizda hozirda 170 ta ishchi o'z ish o'rin bilan ta'minlangan. Joriy yilda hozirgi paytgacha 100 million dollarlik mahsulotlarimizni eksport qildik. Bu mahsulotlarimiz qo'shni davlat Turkmaniston hamda Rossiya, Gruziya respublikalariga amalga oshirilmoqda. Hozirgi pandemiya sharoitida ham zavodimizda ish faoliyati karantin qoidalariga amal qilgan holatda o'z ish faoliyatini davom ettirmoqda. Ayni paytda korxonada mahsulot ishlab chiqarishni yanada ko'paytirish, ularning turi va salmog'ini oshirish yo'lida izlanishlar davom etyapti. Bir-biridan chiroyli ko'rinishga ega qadoqlash mahsulotlari turlari ko'paymoqda. Dastavval ichki bozorga yetkazib berilgan mahsulotlar endilikda qator xorijiy davlatlarga eksportga yo'naltirilmoqda. Ishlab chiqarish hajmi va mahsulot turini kengaytirishga qaratilgan bunday yangi loyihalarni amalga oshirish hudud sanoatini rivojlantirishda g'oyat muhim ahamiyatga ega. Dilorom Abdullayeva, Isfandiyor Begaydarov, O'zbekiston 24 telekanali uchun Qoraqalpog'iston Respublikasidan tayyorlandi. Axborot dasturi davom etadi. Sariq tarvuzlar, siz hozir tasvirda ko'rayotgan polis
Ikkini xorij mahsuloti emas, balki O'zbekiston, aniqrog'i Qashqadaryo dalalarida yetishtirilmoqda. Ular tez pishar, kam suv ichadi, ammo alohida parvarish va o'g'itlarni talab qiladi. Biz uchun noodatiy bo'lgan bunday sariq tarvuzlar hozircha eksportga yo'naltirilmoqda, ammo muxbirimizning xabar berishicha, tez orada uni yurtimiz bozorlarida ham uchratishimiz mumkin. Mana sariq tarvuz, nomi chillaki F1, Gollandiya sort. Noyob bo'lgani uchun mana buni olib kelib ekdik. Mana ichini ko'rishingiz mumkin, rangi. Xohlasangiz mana ta'mini ham ko'rishingiz mumkin. Mana o'zimiz tarvuzdek hidi, o'zining ta'mlari ham bir xil. Aslida Gollandiya navi bo'lgan sariq mag'zli tarvuzlar bizning sahiy quyoshimiz tafsida yetishtirilgani uchun biroz shirinroq hamdir. Qashqadaryoda yetishtirilgan bu noodatiy tarvuz navi kutilgandek yaxshi hosil berdi. O'rgimchi ekanlar ko'p tushmay ekan, shamolga chidamli, issiqqa chidamli, suvsizlikka, cho'lga eng chidamli tarvuzni bilyapti bizlar. Hozir mana shuni shu yil ekkan bo'lsak, shu yil shuni tajriba holatida ko'rdik. Ancha yaxshi tarvuzlarga qaraganda juda zo'r desa ham bo'ladi. Urug'ni tashlagandan so'ng necha kunda tayyor bo'lyapti? 10-chi mayda urug' tashlavdik, 55 kunda tayyor bo'ldi. Bu tarvuzlarimiz 90 kunda, 100 kunda, 75 kunda taq bo'ladi. Mahalliy tarvuzimiz. Bu yil 2 gektar ekilgan, kelasi yil xudo xohlasa bir 10 gektar, 8 gektar ekish niyatimiz bor. Chillaki F1 navli ushbu tarvuz Rossiya va Latviya bozori talabi asosida yetishtirilgan. Hozirgacha 4 tonna hosil eksportga chiqarildi. Keyingi bosqichda mahsulotni Boltiq bo'yi davlatlariga ham jo'natish rejalashtirilgan. Tarvuzimiz 50 tonna, 60 tonnagacha beryapti. 1 gektar. Qovunimiz bor 28 gektar, bir xil. 2 gektar qizil lavlagimiz bor. Xudo xohlasa qizil lavlagini ham kengaytiramiz. Hozir 1,5 million dollar eksport qilishimiz kerak. Kelgusi yilda bir 3 million dollargacha qilib beramiz. Raqamlarga murojaat qilinganda, joriy yilning o'tgan davri davomida Qashqadaryo viloyati hududida faoliyat yuritayotgan tadbirkorlik subyektlari tomonidan 32 ming tonnadan ziyod qishloq xo'jaligi mahsulotlari eksportga jo'natildi. Mahsulotlar ro'yxatidan 20 turdagi meva-sabzavot va poliz mahsulotlari o'rin olgan. Siz axborot dasturi bilan tanishdingiz. E'tibor uchun rahmat. Yana ko'rishguncha salomat bo'ling.